Hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan yana ko'rishib turganimdan xursandman. Bugungi o'yinimiz mana 2 ga 3 bo'ladi. Fezot 007 va UZB 007 ga qarshi Aggressor Dest 007, Sansei 007. 2 ga 3 o'yin bo'lyapti do'stlar. Tak, pul 50 mingdan boshlangan. Tak, düşmanlar tepada joylashgan. UZB va Fezot pastki qatordan joy olishgan. Xullas do'stlar, o'yinimizni boshlaymiz. Tak. Tepada chap tarafda DZ 007. UZB 007 to'g'risida esa Sansei 007. Bu yerda esa agressor joylashgan. Agressorning 3ta buldozeri qayergadir yo'l oldi. Bittasi pul bazaga, bittasi centerga borishi aniq. Yo'q, kelasi ham bo'sh yerga qarab ketdi. Bu yerda esa Fezot pexotalarni o'rtaga, centerga o boryapti. Bu yerda esa UZB 007 niki ketyapti. Bu yerda esa DZ 007 bunkerini qurib oldi sentrga. Bu yerda zashitalar, minalar joylashtirilyapti Sansei tomonidan. Juda ham qiziq o'yin bo'ladi do'stlar. Podpiska bo'lmaganlar podpiska bo'lib qo'yinglar. Like bosinglar, kommentariyani portlatib tashlanglar do'stlarim. Sizlardan umidim juda katta. Bugungi o'yinimiz juda qiziq bo'ladi. Mana birinchi hujumam boshlandi. Mana bittasi o'ldi. Fezot ikkita shaxdan egallashga yalla bo'ldi. Bu yerda esa UZB 007 egalla oladimi yoki yo'q bo'ladi. Bo'ldi, yo'q bo'lib ketadi bittasi. Ulgurishmadi. Centerda esa Krasnaya gvardiyani UZB 007 egallayapti. Bu yerda esa nefti baza Fezotga o'tdi. Odamchalarni joni ular holatda. Ahvol chatoq do'stlar. Bu yerda esa Fezotni egallashiga yo'l qo'yishmayapti. Bu yerda esa zashtalar juda kuchli. UZB 007 yurishni boshladi. Fezot ham 4 elektroshoker tankasi bilan o'rtaga qarab ketyapti. Bu yerda esa birinchi to'qnashuv. Tankasi kuchli ekan-a baribir. Qirib tashladi bitta qoldirmasdan. Hozircha bu yerda ikkita bunkerni Fezot boshqarmoqda. Nefti bazani. Va bu yerda esa Sansei. DZ 007 ekan buyoqda egallagan. UZB. Qochish kerak edi. To'g'ri qaror, qochmasa bo'lmaydi, yo'q qovaradi. Bitta ham qoldirmasdan. Bu yerda esa tankalar yig'ilyapti. Bu yerda esa hakerlar chiqyapti. Bu yerda mana dronchalar ham bor.
Fezotni bazasini bemalol kuzatib turishdi ular. Fezot radarchalarni tarqatyapti. Bugun kartani ko'rish ichida. Bunker yo'q qilindi. Uzuba yana yurish-yurishni boshladi. Bu yerdan qochish kerak. Jangga qaror qildi uchta tankacha. Bu yerda esa yordamchi kuchlar yetib kelyapti. Fezot ham kelish kerak. Va nihoyat Fezot keldi. Fezot kirib. Boshida ham xavfli hozir. Sırda pul yok, energiya dabdili. Gazetdan pul kam. Sansiyada umuman pul kam. Sansiy. Agressor energiyani qurishni boshladi. Bunker qurmoqchi shekilli. O'zi bu tomonga. Lekin mana shu bilding biz bu yerga qo'yotganini. Keragi yo'q edi, bora bekorga bo'lib ketdi. Ha, chalg'itish usuli. Bu Fezot juda ham zo'r o'yladi. Yaxshi, zo'r. Agressor tarafni pashti egallab bo'ldi, o'ziniki qilib bo'ldi. Bemalol katta bo'lib rivojlanib olishi mumkin. Bu yerda esa Tamagaf tayyor, ikkinchisi, uchinchisi. Fezot. Fezot ortaya qarab ketmoqda. Bu yerda esa shartlar yigirma yaptı. Bu esa uzubi ham kelyapti.
yerda minalar juda ham ko'p, kirish iloji yo'q hozircha. Buni faqatgina mana shu narsa, mana shu bemashu tankacha minalar terib chiqishi mumkin. Tekshirgani ketyapti. Vertolyotlar kerak, hozir vertolyotlar kirish kerak. Opa, opa. Yaxshi himoyalangan Samsung klimatlari bor. Bu yerda esa uzubi katta armiya bilan qo'shin tortib kelmoqda. Juda ham qiziq jang bo'lyapti, do'stlar. Shetda, lekin buni foydasi yo'q. Buncha vertolyotga qarshi 4-ta, 5-ta limotchilar yordam beraolmaydi. Bu yerda esa bunkerdan chiqib kelishdi. Bo'ldi. Vertolyotlar tugadi. Bu yerda esa o'zibi tankalarni yig'ib turibdi. Bu yerda esa minalar hali ham tozalangani yo'q. Minalar bor. Oh. Bol. Zuba kirdi. Dezent. Oyun tark etdi, yutishni bildi. Zubun armiyasini pashti yo'q qildi, otstanis aynan qoldi. Bu yerda Fezot yordamga keldi, bo'ldi do'stlar. Ko'rishmaydi. Bunker nevidimka bu. Nevidimkani ko'rish qobiliyati yo'q vertolyotlarda. Bu nima ahvol bu? Sizlar qanday yordam beradilaring? Qiyin-ku bu narsa, do'stim. Sansei bazasi ham bo'm-bo'sh. Bir donagina limon yo'q bo'ldi shu tomon. Bu yerda esa o'zibi agressor tomon kelyapti, lekin o'rtadan kirishga qaror qildimcha. Tamagaflar. Thank you.
Opa. Qochish kerak, qochish kerak. Zashdan ham yomon quribdi-da o'zi ham. Energiyani muzlatish kerak bo'ldi. Energiyani muzlatsa tamom shu bilan umuman iloji yo'q seshani. Rivojdan qirishdi. Eng nozik nuqtasi shu. Energiya bo'ladi. Energiyasi bo'lmasa 1 tinga qimmat seshi. Yerda esa lazerchalar, lazer tankchalar vertolyotlarni ta'qib qilib kelyapti. Bu yerda esa kirish xato. Binalar juda ham ko'p. Binalardan o'tib borish uchun. Tavakkal qilmaslik kerak bu yerda. Bo'ldi, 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 qochish kerak. Qochish kerak ulgurda. Tamagaf 3 ta qoldi. Minalar bor. Yo'q emas. Oh, bitta tanki. Hayot. Trik. Bu yerda esa 4 ta tank bazadan to'xtamasdan tanklar chiqarishyapti. Bu yerda esa Fezot qo'shin tortdi. Bu yerda esa vertolyotlar mana bir-biriga qo'shiladi hozir bir joyda. Juda ham katta qo'shin bo'ladi. Shu yerdan qarash. Fezo Paushini tashladi bu yerga. Paushini keldi. Vertolyotlar jamoasi. Uzubani samolyotlari bitti. Bu yerda yana Paushini. Uzubi tomonidan energiyaga hujum. Juda ham nozik tarafiga hujum qilyaptilar. Ikkalari ham. Yaxshi o'yin bo'lyapti. Do'stlar zerikmayapsizlar degan umiddaman. Bu o'yinni avval rosa o'ynadim boshlig'imizda. Judayam qiziq o'yin. Buni o'ynamagan odam o'zi bo'lmasa kerak. Fezot birma-bir teriyapti hammasini vertolyotlarida. Vertolyotlari ham tugamasigan. Bular uchun nevidimka, bular ko'rmayapti. Bular ko'rish uchun radar kerak. Bizda samolyotlar. Uzubini buyrug'ini kutyapti. Uzubi esa aylanib borishga qaror qildi. Va mana Uzubi minalardan tozalayapti.
injenerlar tozalab chiqyapti. Beşte tanka tırk oldu. Neredeyse. Uzubana hocama. Neredeyse uzubana vırtalıkları bu. Kittay vırtalıkları. Wow. Fezot, nimalar qilyapsan? Sen kimsan, nimasan deydi. Of. Fezot. Fezot. Bo'ldi. Agri qizda Teto Fezot uzubi g'alaba qozonishdi. Tabriklayman do'stlar. Keyingi o'yinda ko'rishguncha sizlarga xayr deb qolamiz. Tak, statistikani ko'rishlaring mumkin. Birinchi o'rinda Fezot, ikkinchi o'rinda uzubi, uchinchi o'rinda agressor DZ007, to'rtinchi bo'lib, beshinchi bo'lib esa Sansei 007. O'yin juda ham zo'r bo'ldi do'stlar. Bravo.